Barcha ishlar uning o'ziga qaytarilur, bas unga ibodat qiling va o'zigagina suyaning. Beruvchi ham o'zi, man qiladigan ham o'zi, aziz qiladigan ham o'zi, xor qiladigan ham o'zi, boy qiladigan ham, kambag'al qiladigan ham o'zi bo'lganidan keyin musulmon odam qalbi qanday xotirjam bo'lmasin. Birodarlar, mana shu narsa tavhid deyiladi. Alloh har bir ishda, har bir ism sifatlarida yagona. Odam bolasi bilgan bilimlarning eng afzali tavhid. Qaytaramiz. Odam bolasi ko'p narsani o'rganadi, ko'p narsani biladi. Lekin mana shu bilgan narsalarning ichidagi eng afzali nima ekan? Tavhid. Agar inson dunyoga kelib, dunyoda hamma sir asrorlarini, ilmini o'rgansa-yu, ammo la ilaha illallohni tushunmagan bo'lsa, tavhidni anglamagan bo'lsa, bu odam hech narsani bilmabdi. Chunki tanasidan ruhi chiqishligi bilan uni bilimlarining hammasi unga foyda bermay qo'yadi. Ammo tavhidni bilgan bo'lsa, unga asqotadi mana shu ilm. Eng oliy hoja, Mavlo bu Alloh subhanahu va taolo. Hamma narsani biladi. Doim biz bilan. Dushmanlarimizning qalblari ham Allohning qo'lida. Agar Alloh bizni yaxshi ko'rsa, dushmanlarni bizi xizmatimizga solib qo'yadi. Agar Alloh bizni yomon ko'rsa-chi Mavloyimiz, eng yaqin odamlarimiz bizga dushmanlik qilishni boshlaydi. Demak, tavhidning ma'nosi mana shu. La ilaha illalloh. Alloh taolo iymon keltirgan zotlarning mavlosi, do'sti, homiysi va hojasi. Zalika bi annalloha mawlal ladina amanu va annal kafirina la mawla lahum. Bunga sabab, ya'ni Alloh taolo mu'minlarga yordam berishligining sababi shuki, Alloh iymon keltirgan zotlarning do'sti, homiysi ekanligi. Kofirlar uchun esa hech qanday homiy, mavlo yo'q ekanligidir. Bizi birodarlar kitobimiz bor, suyanchig'imiz bor. Robbimiz bergan kitobda halol haromda ilmi bor. Nima mumkin, nima mumkin emas bor. Tunlari turib ibodat qilib duo qilamiz Robbimizga. Robbimiz duomizni ijobat qiladi. Tavba qilamiz, tavbamizni qabul qiladi. Hayotimizda tartib bor. Bizi mavloyimiz bor. Bizi hojamiz bor. Tushunarlimi? Bugun pivo ichish moda bo'lsa, pivo ichmaydi. Pivo ichib ketaveradi odamlar bor. Bugun choy ichishlik moda bo'lsa, choy ichib ketaveradi. Aroq ichishlik moda kelsa, aroq ichib, unaqa emas. Musulmon odamning nimasi bor? Mavlosi bor, boshqarib turgan. O'lchovi bor, miqyosi bor. Mana shu narsa Alloh taoloning bizga bo'lgan ulkan fazli marhamati. Alloh taolo Qur'onda marhamat qilib aytadi: "Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqo la yastavum." Axir mu'min bo'lgan kishi bilan fosiq itoatsiz bo'lgan kimsa teng bo'larmi? Barobar bo'larmi? Hargiz bo'lmaslar. "Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun?" Axir biz musulmonlarni jinoyatchi kofir kimsalarga barobar qilurmizmi? Ey mushriklar, sizlarga nima bo'ldi? Qanday hukm chiqarmoqdasizlar? Ustimizda mavloyimiz bo'lishligi ulkan ne'mat. Lillahil masalul a'la. Otasi tirik, onasi tirik bo'lgan farzandlarni hayotdagi ahvoli qanday bo'ladi? Mana shu ota-onasi yo'q bo'lgan farzandlarda ahvoli qanday bo'ladi? Siz aqlingiz yetmagan, siz idrok qilmagan, siz tushunmaydigan ishlar bor hayotda, yoshligingiz uchun, tajribasizlik uchun. Otangiz tushunadi, shu masala sen shoshma deydi. Bu mashinani olmay tur deydi. Siz nima bo'lib ketyapsiz? Shoshqaloqsiz, betoqatsiz, tezroq oshinasiga yetadingiz, to'g'ri, sekinroq deydi. Chunki u mavlo biladida otasi borasiga nima foyda, nima zararligini. Jamiyatda biladi obstanovkasini bizni tilda. Agar bizning ustimizda Robbimiz, mavloyimiz bor bo'ladigan bo'lsa, biz hech narsani yo'qotmaymiz, hech qanaqasini yutkizmaymiz. Ni'mal mavla va ni'mal nasir. Alloh naqadar yaxshi hoja va naqadar yaxshi yordamchidir. Mana shu oyatni o'zi bizning qalbimizga xotirjamlik beradi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Mana o'tgan darsimizda Alloh taoloning qaysi ismini o'qidik? Ar-Robb, murabbi, tarbiyat kunanda. Bizga musibatni berib turib, Alloh bizni tarbiyalar ekan. Mana aytayapti Alloh taolo. Zotan sizlar o'zingiz uchun yaxshi bo'lgan narsani yoqtirmasligingiz va siz uchun yomon bo'lgan narsani yaxshi ko'rishingiz mumkin. Sizlar bilmaysizlar qaysi narsa yaxshi, yomon sizlarga. Bilmaysizlar. Alloh bilur, sizlar bilmassiz. Mana o'z narsa senga yaxshi dedimi? Ramazonda roza tutish senga yaxshi dedi. Demak, yaxshi.
Sahada turib tavarat qilib bomba to'qishing senga yaxshi dedi. Garchi jasadimiz yoqmasa ham. Qiylanib topgan pulingdan qiridan birini zakotga berasan dedi. Biz tushunmayapmiz, nimaga beramiz? Lekin Robbimiz aytdimi? Mavloyimiz aytdimi? Bizga nima yaxshi navoligini o'zi yaxshi biladi. Ayollaring avratini yopib yursin dedi. Erkaklar ko'zini tiyib yursin dedi. Shariy xilvatda qolmasin erkak bilan ayol nomahram qolmasin bitta xonada dedi. Biz tushunmasligimiz mumkin, biz yoqtirmasligimiz mumkin, lekin Mavloyimiz Alloh subhanahu va taolo qima, shu narsa yaxshi emas dedimi? Robbimiz bizdan ko'ra biluvchiroq. Ma'qulmi? Biz so'radik bir narsani, bermadi. Demak, bir oxirsa hikmati bor. Bir narsamiz Alloh taolo olib qo'ydi. Bizga yoqmaydi bu narsa. Buni orqasida nimasi bor? Hikmati bor. Chunki Mavloyimiz bizni yaxshi ko'radi. Robbimiz bizni yaxshi ko'radi. Chunki birodarlar, Alloh bir mo'min bandani yaxshi ko'rsa, unga hikmatni beradi. Endi Alloh taolo kimga hikmatni bergan bo'lsa, haqiqatan ulkan, juda ham katta yaxshilikni beribdi. Hizr alayhissalom, Musa alayhissalom ikkalasi kemaga chiqishdi. Musa alayhissalom Hizr alayhissalomga shogird tushdi. Hizr alayhissalomdagi ilmni o'rganishlik uchun. Hizr alayhissalom aytdi, bir ish qilsam, o'zim sababini aytmagunimcha nimaga bunday qildingiz deb so'ramaysan. Kemani teshdi. Kemani teshdi. Kemachini ko'zi bilan qaraylik. Kemachini kallasi bilan fikr qilaylik. Foyda bo'ldimi, zarar bo'ldimi bu? Biz hozir bilamiz Qur'onda u oyatini bilganingiz uchun qissani. Kemachini o'sha paytdagi holatida nima bo'ldi? Zarar bo'ldimi? Chataq bo'ldi. Mash safarga topgan pulimni endi kemani remontiga, ta'miriga sarflayman dedi. Siqildi. Yomon bo'ldi dedi. Endi hikmatini qarab turing. Narigi sohilga boradi odamlari bilan teshik kemasi bilan. Ana shu sohilni podshohi kelgan kemalarni hammasini musodara qilib qo'yatdi. Xo'p, kemani tortib qo'yatdi kelayotganlar. Hammasini musodara qilyatdi. Endi podshohda odamlari kelib, mana shu teshik kemani ham musodara qilgani kelib qaradi, teshik ekan. Ha, bu teshik ekan deb o'tib ketishdi. Endi kemachi nima deyapti? Alhamdulillah deyapti. Qachon? Hikmatini tushungandan keyin. Shuning uchun birodarlar, qiyomat kunida Alloh taolo siz bilan bizni ustimizga bergan, bizga yoqmaydigan ishlarning hikmatini qiyomat kunida pardasini ochar ekan. Qiyomat kunida mana shu qadarining sirini ochar ekan, hikmatini bildirganida qalblarimiz rozilikdan, shukrdan erib ketar ekan. Yaxshi ham bermagan ekansan, Parvardigor, o'shunda shu so'ragan narsami, chunki berganingda mana qolib ketardim ekan. Yana qaytarib aytamiz. Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, unga hikmatni ato etadi. Faman yu'tal hikmata faqat utiya xayron kathira. Endi kimga hikmat berilgan bo'lsa, orqasida juda katta xayriyat beribdi Alloh taolo bunga. Demak, nima ish bo'lsa nima deymiz? Bizga yoqadigan ish bo'lsa tushunali, zo'r bo'ldi, yaxshi bo'ldi, men kutganda ham bo'ldi. Endi biz aytganda ham bo'lmasa nima deyishimiz kerak ekan? Buni ham nimasi bor? Mashalloh. Endi qiyomatda shu hikmatni hammasini Alloh taolo qadarni pardasini ochadi, ko'rsatadi, shunda qalbimiz erib ketar ekan. Qani ettaroq shuni tushunsak-a? Chunki Robbimiz bizni azoblashdan behojat, birodarlar. Robbimizga keragi yo'q bizni azoblash. Robbimiz bizi aksincha yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rganligi uchun musibatni beradi. Albatta buning orqasida nimasi bor? Shu shior bo'lsin bizga. Kelinglar shunga kelishib olaylik. Bizga yoqmaydigan bir ish bo'ldimi? Yoki biz tushunmaydigan ish bo'ldimi? Bu bo'ldi-da. Endi qayerga borasiz? Bu bo'ldi. Endi nima deymiz? Buning orqasida bir hikmati bor deysiz, sizni foydangizga ketadi hammasi. Jazavaga tushsangiz ham bu bo'ldi. Siqilib insult bo'lsangiz ham bu bo'ldi, sahr bo'lsangiz ham, davlana bo'lsangiz ham bu bo'ldi. Undan ko'ra nima qiling? Nima deng? Buni orqasida hikmati bor deng. Agar biz mana shu hikmatni anglasak, man qilishlik, ato qilishlik ekanligini anglaymiz. Ato qilishlik, man qilishlik bo'lib qolishi mumkinligini anglaymiz. Gohida ato qilishlik, man qilishlik bo'lib qolishi mumkin. Gohida man qilishlik ato qilishlik bo'lib qolishi mumkin. Buning orqasida nimasi bor? Payg'ambarimiz aytadilar: "Ajabali amril mu'min. Inna amrahu kullahu khayrun." Mu'minning ishi ajablanarlik. Mu'minning ishiga hayron qolaman deyaptilar Rasululloh. Uni ishlarining hammasi u uchun yaxshilik.
Ve bu fakat mu'minga berilgan. Yaxshilik yetsa, Allohga shukr keltiradi, uni foydasi. Yomonlik yetsa, sabr qiladi, bu ham uni foydasi. Yaxshi kun kelsa ham sizga foydasiga, yomon kun kelsa ham sizga foydasiga, faqat kimga bu? Faqat mu'minga. Nima deyish kerak mu'min faqat? Albatta buning orqasida hikmati bor. Alloh taolo bizni sinab imtihonga uchratib dünyanı tarık koyuşu mümkün. Kambağalık koyadı, yağmur yağmaya koyadı. Şunda Müslüman bada canımız götürdü. Allah'dan yağmur soruyordu. Bandanı karzı yekirtip koyadı. Canımız götürüp parvarıya nacat verdiydi. Demek şu musibetler onun faydası geçliydi. Allah da Allah özünün mavlalarını albatta saklıydı. Karin, Allah bizim mavlayımız diye biz. Şimdi Allah özünün mavlalarını makladı. Özünün dostlarını albatta saklıydı. Musa aleyhisselam. Yani peygamberler tarihe müracaat kılıyordu. 600 bin kişilik Yahudilerini Mısır'dan alıp çıkıp gitti. Dengizge barıp takaldı. Bu katta kervanını avladı. Arka tamamdan Firavun koşunu bilen keldi. İki cemağı birbirini gördü. Şunda Musa aleyhisselamın hamrahları Kala ashabı Musa inna la mudrakun. Musa'nın hamrahları biz anık tutulduk deyişti. Anık tutulduk deyişti. Aldı da dengiz, arkada Firavun koşunu. Kayakka kaçadı. Şunda Musa aleyhisselam Kala kella inne ma'ye rabbi sayahdin. Ne dedi Musa aleyhisselam? Yok, Rabbim ben bilendim. Benim mavlayım dedi. Musa aleyhisselam Allah'ın dostu, mavlası. Allah Teala Musa aleyhisselamın Rabbisi, mavlası, hacası. Yok, Rabbim ben bilen. Elbette o beni nacat yoluna başlar dedi. Nacat yolu kendi hep oldu. Hassasını, asasını dengizge tekizdi. Bana usulayla ötüp gitti. Firavun çöktü. Yunus aleyhisselam. Özünü kıyken hatası tüfeğiyle gitti. Karnına girip gitti. Dengizde taydi atıptı. Şimdi Yunus aleyhisselam Allah-u Teala'nın dostu, mevlası. Allah-u Teala Yunus aleyhisselam'ın Rabbisi, mevlası, hacası. Ne de dua kıldı. Hadi bana atın ki telefon yok. Hava yok. Yorug'li yok, hiç nesi yok. Dengizli tagi, kitti, karnıda yatıptı. Kim kutkaradı bu bandanı? Allah Azze ve Celle'den başka. Estaizu billah. Fenâdâ fî zulümâti en la ilâhe illâ ente subhâneke inni kuntu minaz zalimîn. Karanlığı zulmetlerden türüp, hiç ilah yok, meğer özün bardırsan, ey pâki parvardigâr, dar hakikat men, öz canımge cabır kılgülçülerden bulup kaldım de, nida kılgen paytın esneyin. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين الله تعالى айтады бас биз унинг дуосини мустажоб қилдик ва уни ғам ва ғуссадан қутқардик биз муъминларга mana shunday najot beramiz Alloh taolo o'zini do'stlariga mu'minlarga mana shunday najot beradi birodar aniq ishoning Robbingiz duoingizni eshitadi Robbingiz sizning holatingizni ko'rib turibdi unga iltijo qilayotganingizni ko'rib turibdi bilib turibdi so'raganingiz bermayaptimi bir hikmati bor deb qo'yavering Lekin bir gün keladi albatta sizga Alloh taolo najot beradi, yordam beradi. Qullan yusibana illa ma kataballohu lana huwa maulana. Ayting, bizga faqat Alloh biz uchun yozib qo'ygan narsagina yetur, u bizning hojamizdir. Bas iymonli kishilar faqat Allohga suyansinlar. Kimga tavakkul qilamiz? Allohga tavakkul qilamiz. Xo'p, mana endi Alloh agar bizning mavloyimiz bo'lsa, bizga nima bor? Kimning mavlosi, hojasi Alloh bo'lsa, unga omonlik bor. Fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Agar bilsangiz aytingizchi, qaysi guruh qo'rqmay, xotirjam bo'lishlikka, omonlikka haqliroq? Iymon keltirgan va o'z iymonlarini zulm, shirk bilan aralashtirmagan zotlar ana o'shalar xotirjam bo'lguchidirlar va o'shalar hidoyat topguchidirlar. Kimning mavlosi Alloh bo'lsa, unga hikmat beriladi. وَمَنْ يُؤْتَ الْحَكِمَةَ فَقَدْ اُوْتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا Eğer Rabbiz, Allah Azze ve Celle sizi mavlayız olsa, sizge hikmet veredi. Şimdi kimge Allah hikmet vergen olsa, ülkenin yakşiliğini veripti. Bunun arkasında nasıl var? Hatırcağım siz kete orasız. Bir hikmeti var bunun. Allah şunu hal attı mı? Deme bitti yakşiliği var menge deydi. Elhamdülillah de kete oradı. Polis bey mi? Bar yok aldı dedi. Attıldız polisge. Sıkılasız, kıylanıp topkansız.
Molingizni, mashinangizni qo'yingizni o'g'irlab ketdi. Yo'q. Yo'q. Nima deysiz? Buni ham bir hikmati bor deysiz. Bo'lmasam nima bo'lishingiz kerak? Dalil bo'lishingiz kerak. Institut bo'lishingiz kerak. Sahr bo'lishingiz kerak. Lekin nima deysiz? Meni mavloyim Alloh shu kunda berdi. Alloh shuni xohlagan ekan bo'ldi. Buning orqasida menga bitta xayriyat bor. Buni hikmati bor. Kimning mavlosi Alloh azza va jalla bo'lsa, unga rizo bor. Hayotidan rozi bo'laveradi. Qanday kun kelmasin, rozi bo'ladi. Yaxshi holat kelsa tushunarli, ammo yomon musibat keladigan bo'lsa, buning orqasida hikmat bor deydi, rozi bo'ladi. Demak, agar bizning mavloyimiz Alloh taolo bo'ladigan bo'lsa, bizga omonlik bor, bizga hikmat bor, bizga rozilik bor. Rozilik bor. Zalika, sababi nima desa, zalika bi annalloha mavlalladina amanu. Chunki mu'minlarning mavlosi kim? Alloh. Shuning uchun ularga mana shunday narsalar beriladi. Xato qildingiz, jazo tezda keldi. Isrofga kirdingiz, tezda faqirlik keldi. Kibr qildingiz, xor bo'ldingiz. Bilingki, Alloh sizni yaxshi ko'ribdi. Yunus alayhissalom Allohning iznisiz qavmini tashlab chiqib ketuvdi, darrov musibat keldi. Darrov keldi. Sahobalar payg'ambarimiz aytgan joydan tushib ketdi 50 ta kamonchi. Darrov musibat keldi. Alloh yaxshi ko'rgan bandasidan xato sodir bo'lsa, darrov musibatni berar ekanki, to'xta banda, qayt. Meni eshigim oldiga kel, tavba qil, haqqa yur. Odamlarni ko'ramiz. Zulmni ham har turligini qiladi. Tuhmatni ham har turligini qiladi. Haromni ham har xilligini qiladi, lekin jin ham demaydi-da. Og'rimaydi ham, tishi ham og'rimaydi, chachi ham to'kilmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Nimaga? Bu Alloh yaxshi ko'rgandan emas, bu istidroj deyiladi, birodarlar. Agar Robbimiz, Alloh bizni mavloyimiz bo'lsa, bizdan xato bo'lganda o'rnida musibat keladi. Musibat kelganda buni hikmati bor deb aytamiz. Xotima. Alloh bir bandasini o'zining inoyatiga olsa, musibatlar sababli o'zining itoatiga boshlayotgan bo'lsa, bas bu banda ulkan xayriyat ichida ekan, ulug' ne'mat ichida ekan. Bas Alloh azza va jalla bunday bandasining ishini o'zini qo'liga olibdi. Chunki Alloh musulmon kishining mavlosi hojasidir. Allohu valiyulladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Alloh mu'minlarning do'stidir, mavlosidir, hojasidir. Ularni qorong'u zulmatlardan yorug'lik nurga chiqaradi. Kofirlarning do'stlari, mavlolari, hojalari esa shaytonlardir. Ular kofirlarni yorug'lik nurdan qorong'u zulmatlarga chiqaradilar. Ana o'shalar jahannam egalaridir va unda abadiy qolajaklar. Alloh taoloning eng go'zal ismlaridan Al-Mawla, Al-Wali, Mavlo, do'st, inson uchun eng yaqin ismlardan. Seni hojang, mavloying, ishing uni qo'lida, ustingga ne'matlarni yuboradigan, qalbingga xotirjamlikni beradigan, nafsingni, jasadingni, kelajaging ishini o'z qo'liga olgan, iymoning, aqiding, aloqalaring ishini o'zini qo'lga olgan Robbing, Mavlo, Al-Mawla, Al-Wali subhanahu va taolodir. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.